bo'lsa bo'lsa, arzoni bo'lsin. Hadeb qora jentrani qo'yaveramiz, ammo qora Cobalt'ni ham qo'yinglar. 2021 yil, mashinaning holati zo'r turibdi. Yaxshi balon taqib qo'yganlar, 4 ta motor hadeb korobkada ish yo'dayotdilar. Mashinamiz ham doktor odam haydagan ekanlar. Salonlarni bitta ko'ramiz. Umuman qirilgan joyi yo'q, o'zingiz ko'rsangiz ham bo'ladi. CC monitorlar qo'yilgan, 13000 yurgan. Mashinaning holati yaxshi ekan. Xo'p, egalari ichiga qaraganda kapotida, krilosida kraskasi bor dedilar. Ustilar bilan kelib tekshirsangiz bo'ladi. Shu yerda bir qarichkina petnosi bor ekan. Bu mashinamizning narxini 10450 dollar deb baholadik. Egalariga telefon qilib batafsil ma'lumot olsangiz bo'ladi. Ko'p so'rayotgan